Assalomu alaykum. Bugun sizga kriminal avtoritet olamining eng mashhur va arzakorlari haqida ma'lumot beramiz. 12 aprelda Istanbulda Podsovet jinoyat olamining yuqori martabali ulav vakillari vorlarning yopiq uchrashuvida o'zbekistonlik Axtam Samarkandskiy laqabli Axtam Yoqubovga vor va zakoniy unvoni berildi deb xabar qildi. Pristupnaya Rossiya portali Ozodlik radiosiga tayanib. Axtam Samarkandskiy Baxti Tashkentskiy laqabli Baxtiyor Qudratullayevdan keyin 22 yil o'tib, vor va zakoniy rutubasiga loyiq topilgan ikkinchi o'zbekistonlikdir. Vor va zakoniy jinoyatchilar orasida katta obro' e'tibor qozongan shaxsga jinoyat olami elitasi vakillari tomonidan beriladigan unvon. Vor va zakoniy faqat sobiq Sovet ittifoqi hududiga taalluqli voqelikdir. 42 yashar Axtam Yoqubov umrining qariyb 17 yilini Birlashgan Arab Amirliklarida panjara ortida o'tkazgan. Axtam Yoqubovga istisno tariqasida vor va zakoniy unvoni berilgan. Bunday unvonni berishga 4,5 yildan beri moratoriy e'lon qilingan edi. Moratoriyni 2014 yil oktyabrda o'g'rilar dunyosida nihoyatda katta obro'ga ega Shakro Maladoy, vor va zakoniy Zaxariy Kalashev jinoyat olamidagi ziddiyatlarni bartaraf etish va o'g'rilarga hokimiyat bosimini kamaytirish maqsadida kiritgandi. Istanbuldagi yig'ilish tafsilotidan xabardor jinoyat olami vakilining ozodlikka aytishicha, unda sobiq Sovet ittifoqining turli respublikalardan bo'lgan vor va zakoniy rutbasidagi kriminal avtoritetlarning 15 nafar ishtirok etgan yana o'nlab o'g'riboshlar yig'ilishda telefon orqali qatnashganlar. Sxotka Gurjistonlik vor va zakon Timuri Nemsesviridzining tashabbusi bilan o'tkazilgan unga vor va zakon laqabi Dato Surgutskiy boshlovchilik qilgan. Sxotkaga bevosita aloqador kriminal avtoritet esa ozodlikka Shakro Maladoydan dabro olingandan keyingina Timuri Nemsesviridzi Axtam Samarkandskiyga istisno tariqasida o'g'ri unvoni berilganini bildirdi. Sripa istisno tariqasida Axtamning yoshini va 16,5 yil o'tirib chiqqanini inobatga olib, o'g'rilar rasm-rusumlari doirasida karnavat qildi. Ozodlik suhbatdoshlariga ko'ra, Istanbuldagi sxotkaga internet orqali bog'langan o'nlab o'g'riboshlar, jumladan O'rta Osiyolik va Kavkazlik avtoritetlar Axtam Samarkandskiy nomzodini qo'llab fikr bildirganlar. Qirg'izistonlik Kolya Qirg'iz laqabli Qamchi Kelboyev va Birlashgan Arab Amirliklaridan Lotu Guli laqabli Azerbayjonlik vor va zakon Nodir Salif ham Axtam Yoqubovga o'g'ri tojini kiydirish tashabbusini qo'llab-quvvatlaganlar. O'zbekistonda hozirgacha yagona vor va zakon Baxti Tashkentskiy laqabli 47 yashar Baxtiyor Qudratullayev bo'lgan. Biroq jinoyat olamidagi avtoritetning aytishicha, Sxotkadan bir muncha avval Baxti Tashkentskiy O'zbekistonda yana bir bor vor va zakon paydo bo'lishiga e'tiroz yo'qligini bildirgan. 1976 yilda Samarqand shahrida tug'ilgan Axtam Yoqubov o'tmishi haqida ma'lumot ko'p emas. Ozodlik ikki manbadan Axtam Yoqubov haqida quyidagilarni aniqlashga muvaffaq bo'ldi. Axtam Yoqubov 1998 yilda Birlashgan Arab Amirliklarida o'zbek ayollarini fohishalikka majburlagan ayol va uning tan soqchisini o'ldirishda aybdor deb topilib, dastlab bir umrga ozodlikdan mahrum etilgan. So'ngra mazkur jazo 25 yilga o'zgartirilgan. Dubay qamoqxonasida ekanligida 12 yil davomida turli millat vakillaridan iborat mahkumlarga smotryashchi bo'lgan. Qamoqdaligida toshkentlik Ravshan Zolotoy laqabli Ravshan Muhiddinov bilan uchrashgan. Ravshan Muhiddinov vositasida o'g'rilar olamining yetakchi vakillari bilan tanishgan. Axtam Yoqubov jazo muddatining 3dan 2 qismini ado etgach, 2015 yil oxirida ozodlikka chiqqan va Ravshan Muhiddinov ko'magida Turkiyaning Istanbul shahriga kelgan. O'zbekistonlik taniqli jinoyatchi vor va zakon Gorsel Sayfulov. Sayfulov sobiq Sovet respublikalari, xususan Rossiyada Guram Tashkentskiy laqabi bilan mashhurdir.
U 1975-yilda Farg'ona viloyatining Quvasoy tumanida tug'ilgan bo'lib, etnik kelib chiqishi turkdir. Rossiya Ichki ishlar vazirligi xabar qilishicha, Sayfulov hibsga olinganida yonidan 1.2 kilogrammlik giyohvand modda chiqqan. Unga qarshi Rossiya jinoiy kodeksining 228-moddasi, ya'ni narkotik moddalarni noqonuniy yo'l bilan sotib olish, saqlash, tashish, ishlab chiqarish aybi bilan jinoiy ish ochilgan. Guram Tashkentskiy o'tmishda Rossiyaning Varkuta shahridagi qamoqxonasida odam o'g'irlash, tamagirlik hamda noqonuniy qurol saqlash ayblovlari bilan 8 yil 6 oylik jazoni o'tab chiqqan. U Jora Tashkentskiy, Baxti Tashkentskiy va Qamchi Qo'lboyev kabi boshqa vorvuzakollar bilan birgalikda Markaziy Osiyodan chiqqan jinoiy avtoritetlar qatorida tilga olinadi. Bular Rossiyaga Markaziy Osiyodan giyohvand moddalar tashilishi hamda u yerdagi qamoqxonalardan karta va boshqa o'yinlar hisobidan olinuvchi pullar g'aznasiga bosh qosh bo'lib kelishi aytiladi. Rossiya Ichki ishlar vazirligi olgan video intervyuda Guram Tashkentskiy Rossiya fuqaroligiga ega ekanligi, biroq asosan Turkiyada, Antaliya shahrida yashashini aytadi. Siz vorvuzakonmisiz degan savolga u sharh bermayman deya javob qaytardi. Rossiya va sobiq Sovet o'lkalaridagi jinoiy guruhlarni boshqargan Yaponchik va Det Hasan kabi jinoiy avtoritetlar o'limi ortidan hozirda jinoyat olamida o'zgarishlar yuz bermoqda. Uni boshqarish uchun Ispaniya qamoqdan ozod etilgan Shaykro Maladoy laqabli Zaxari Kalashev Rossiyaga qaytgani va hozirda o'g'rilar dunyosining g'aznasini audit qilayotgani aytiladi. Ravshan Muhiddinov 12 yildan keyin O'zbekistonga qaytib keldi. Muhiddinov 2019-yil 12-iyul kuni Toshkentga qaytib keldi. Muhiddinov 12 yil davomida O'zbekiston huquq-tartibot idoralarida qidiruvda bo'lgan. Unga 242-modda jinoiy uyushmani tashkil etish bo'yicha ayblov qo'yildi. Uning qaytib kelganiga qarab barcha ayblovlar bekor qilindi. Hozircha rasmiy idoralar bu ma'lumotga izoh berishmagan. 12 yil davomida Muhiddinov Turkiya va Dubayda yashagan. O'zbekiston rasmiylarining iltimosiga binoan u bir muddat Turkiya va Dubayda hibsga olingan. Ta'kidlash joizki, Ravshan Muhiddinov taniqli biznesmen G'afur Rahimovning jiyani.